Nolga beraman mana shu mashinani. Bitta toza pasportga berib yuboraman. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun подписка bosib, layklar bosib qo'ysanglar, yangi arzimagan pulga, noldan desanglar noldan, arzimagan pullarga mashinalar qo'yib beraman. Mana shu mashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan, hujjatiga qilib olasizlar. Mana bu mashinamiz, kel mana. Mana bu mashinamiz Lacetti. Go'zal mashina, suvaylari печать. Shu mashinamiz 2,5 ming dollarga генеральный ichida qilib beraman. 3000 qo'yayotgandik. Подписчик larimizga 2,5 mingga генеральный ichida qo'yib beraman faqat bir kunga. Mana bu mashinamiz aka 2009 yilda ishlab chiqarilgan MX deganida lyuks mashina, простой emas. Ko'p joyi toza краска lar. Shu mashinamizni, 2000 dollarlik mashinamizni подписчик larimiz bosganlarga 1,5 mingga генеральный ichida qilib beraman. Marhamat.